Sirat Soyası da 3. kısım. İki farişte onun kokreklerini yordu. Bunu körgen balalar anası tamam Muhammed'ni öldürdüler diye bağırgancha kaçıp gittiler. Falekten ingen o iki melek kuşsuman farişteler'den idi. Ular Muhammed aleyhisselam'nin koksini yarıp ondan nimanıdır çıkarayatıp Muhammed aleyhisselam umur boyu unutmagan bir gapni aytdilar. Bu şeytanın senden nasibası idi. Sonra olgan narsalarını uloqtirdilar. Bu vaqtda bolalar onalari Halima tomon baqirib chopayotgan, Halima ham ularning qiychuvini eshitib, ularga peshvoz chiqayotgandi. Bolalarning dahshatdan tusi o'zgarib ketgan kulchadek yuzlariga tikilib, nafaslariday kesilib-kesilib chiqayotgan poyintar soyintar so'zlarini bir amallab fahmlab olishga urinar edi. Halima biroz o'ziga kelib olgach, kichkintoyi Muhammadni qutqarishga chopdi. Muhammad ham onasi tomon asta kelayotgandi. Uning ham qo'rquvdan rangi quv o'zgarib ketgandi. Onasi qulochini keng yoyib, uni issiq bag'riga mahkam bosdi va bir uzum ko'zlarini yumdi. So'ng ko'zlarini ochib, bolaning ko'ylagini ko'tarib sog'-salomatmi degan nigoh bilan badanini ko'zdan kechira boshladi. Va daf'atan endigina bitib ulgurgan yaraning chandig'iga ko'zi tushdi. Bu nima? Oldin ko'rmagan edi-ku. Na yuvintirayotganda va na kiyintirayotganda hech ham ko'zi tushmagan edi-ku. Emikdoshlarining birining hikoya qilishicha Muhammadning ko'kragidagi chandiq izini u ham ko'rgan. Senga nima bo'ldi? Ko'zimning nuri nima ro'y berdi? Muhammad alayhissalom uchib kelgan ikki farishta haqida gapirib berdi. Lekin Halimaning xavotiri baribir arimadi. Qanaqasiga yangi yara atiga bir necha daqiqa ichida bitib ketishi mumkin. Halimaning o'zining ham, u yashagan yurt ham ularning nomini abadiyatga muhrlagan mo'jizaga guvoh bo'lganliklaridan bexabar edilar. Halimaning yuragini qo'rquv qamrab oldi. Jinlarning ishimikin degan xavotiri bor edi uning. Muhammadni ortiga mingashtirib Makka tomon onasi Amina tomon yo'lga tushdi. Borib ro'y bergan voqeani bayon qildi. Amina esa Halimani tinchlantirib, farzandi tug'ilishidan oldin ko'rgan tushini aytib berdi. Shunday bo'lsa-da Halima uni Makkada qoldirdi. Qoldirdi-yu go'yo u bilan birga yuragini ham qoldirayotgandek edi. Shunday qilib, Muhammad alayhissalom Makkada qoldilar. U ba'zan o'zining beg'uborligi, o'rtoqlari orasidagi yoqimliligi bilan Makka yo'llarini, ko'chalarini yashnatar edi. Gohida esa
bobosi Abdulmuttalibning qo'lidan ushlab birgalikda Ka'bani tavof qilar yoki bozor do'konlar aro aylanib bozorlik qilishardi. Bir kuni onasi uning qo'lidan tutib Makkaning shimolida joylashgan eski nomi Yasrib, keyingi ismi Madinadagi tog'alari Banu Najjor qabilasiga olib bordi. Muhammad alayhissalom Madinaning bolalari bilan ko'chalar va xurmozorlarda o'ynar ekan kun kelib bu yerlarga qaytishini go'zal davlat qurishini bilmas edi. Madinada yahudiylar ko'p edi. Ular bu shaharga hijrat qiladigan va uni o'ziga qarorgoh etib, atrofdagi arab dushmanlarini toru mor aylaydigan bir payg'ambar kelishi, bu payg'ambar Yasribga joylashib, uning yo'llari yu ko'chalarini nurga to'ldirishini bilardilar. Ularning kitobida kutilayotgan payg'ambar Foron, ya'ni Makka tog'laridan xurmozor bir yurtga hijrat qilib kelishi yozilgan edi.